Assalomu alaykum do'stlar. Men sizlar bilan PUBG Mobile kanali. Ha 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 ha. Xullas, obuna bo'linglar, like bosinglar. Men katta video chiqaraman. Bu videoyimni ko'rganlar, keyingi katta video chiqarganimni ham ko'rsin. Men uni videoyimni hozir bugun necha, 17 mi? 19 oktyabr kuni, yo noyabr, noyabr 19 noyabr kuni men bitta katta video chiqaraman. Katta, vosh katta. Ular katta video chiqaraman-da. Ular ash videoni ham ko'ringlar, obuna bo'linglar, like bosinglar. Leboyda kimga qaysi qurol yoqadi? Menga 416 yoqadi. Kimga qanaqa qurol yoqadi? Kommentariyaga yozib ketsin. Uzimi, Akemmi, Kariyaymi, M24 mi, Avemmi, Bizonmi? Xullas, yozib qo'yinglar kommentga. Oldingi videoyimni ham ko'rib, like, obuna bo'lib qo'yinglar. Endi meni shu 4 dona obunachim bo'ldi. Ana shunda ham tanish bilish. Ana shunga obuna bo'lib qo'yinglar-da. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ay bilad, endi nima qilaman ekan? Xullas, o'ynayman-da shunaqa qilib. Hey, men mana shu o'ynashimga birdan necha baho berardinglar? Birdan 10 gacha. Necha baho, ha? Men bir kuni kammek qildim-da. Faqat bitta emas, anaqa nima deydi, o'tli tidim mana shu yerda. Kammek qilib yuborganman. 1 2 kishiga 4 kishi. Onlik sal bo'troq edi. 39 40 bo'lgan. Ha. Xullas, nima deydi? Men akkaunt tarqatyapman. 5 ta akkauntim bor. Mana shunga IDsini yozib ketsa kommentga, men ana shuni PUBG Lite bo'lsa, ana shunga o'tkazib beraman. Xullas, men sizlarga granatada 1 kilo qilib beraman. Onlayn obuna bilan like ni ham bosib qo'yinglar. Chek $100. Kim bosdi? Kim bosdi? Bos. Ko'rib turibman, bos bile.